adashmasam O'zbekistonda qarsak tekin. Oxirgi payt so'rov bo'lsak, hamma bir zira qarzim bordek bashqaga tikilib o'tirishdi. Hafa bo'lmanglar, bugun bayram. Amri ma'rufga kelmagan hech kim, faqat uylarda ovqat bor. Har bir xonadonda issiq bo'lsa ham, bir qozi bo'lsa ham ovqat topiladi. Lekin bir zira bashqaga ovqat yegandan ko'ra, kayfni baravar qilish kerak. To'y bugun. Xudo emas. Shuning uchun orqada o'tirganlar, onaxonlar, opaxonlar, aka-singil, hamma-hammani davraga chorlab qolamiz. Baxt saodat tilaymiz ikki yoshga. Hech qachon baxt qasriga qo'ygan qadami qutlug' kelay. Hech qachon shu qasrdan chiqib ketmasin deganlar bitta guldiroz qarsak chorlab qo'yamizda. Ana endi g'ilbatni otib turib, hamma davraga chorlab qolamiz.
izhorini bildirmoqchi bo'lgan ekanlar, marhamat onalar baxtiga qo'shilasiz.